Yo, barchangizga assalomu alaykum. Bugun 18-sana. Xullas, videomizga xush kelibsizlar. Bugun bizda videomizda logolarni to'g'ri top nomli video. Masalan, любой, oy, oqsam o'tib ketdi. Logolarni, har xil analar logolarni to'g'ri topishimiz kerak, xullas. Oy, nima bo'ldi? O'zi, tushundim. Oppale. Oy, nima tushib ketyapman man? Microsoftni top, Microsoft mana bu shu Microsoft. Shunaqa o'yinda ekan, tushundinglar endi. Oldigacha kim birinchi borar ekan? Qani bitta borib ko'rishga harakat qilamiz sizlar. Like, kanalimga obuna bosib qo'yinglar. Roblox. Ortgacha yetamiz. Mana, yetti. Roblox. Logolar topaman, sana shunaqa logolarga turib qolish kerak ekan. Tushundim bolalar. Sizlar kanalimga obuna, videomga like bosib qo'yinglar. Bizlar yarmiga ham bormabmiz. BMW qani BMW. O, tezroqmi? Yo'q. BMW yetti. Yetti bola, ichiga ochib qolamiz. Yetti. Yetti. Hali biz yarmiga ham bormabmiz. Pringles. Nima u Pringles? Aytinglar. Pringles nima? Mana shuni bilmayman-da, men bilmayman Pringles. Oxirlar nima ham bor ekan. Nima uryapti mana mani? Rozi emasman, bilet. Haromi ekan. Oreo. Oreo bormi o'zi bola? Oreo. Qani Oreo? Mana. Rahmat. Urma. Urma, iltimos. Urmang. Urmang. Aha. Target bo'ldi, target. Voy, bola o'chiring mana hozir. Ha, shuni target. Voy, nima bo'ldi? Hozir nimadir o'chiraman, bola hozir nimadir o'chiraman deb zapis o'chib qolibdi bola. Hali davom etyapmiz. Voy, ko'rib tursa, xuddi joy keluvdik. Ketdi, nima deyapti? Domines bilaman buni menimcha. Anaqa M bo'lib turibdi ana shu. Da, ana shu ekan. Turib olamiz. Let's go. Biz marragacha borishimiz kerak. Boya, shu emasmi Domines? Bo'lmas ekan. Nima deyapti? Chop, shell. Shell qanaqa ilova? Shell. Bola bilgan yozib olsin. Shell qanaqa ilova? Aka, sen bilasanmi? Ekan. Urib yuboramiz ham. Shapaloq top, qarab turlar. Oy, bo'lmas ekan. Ketdi. Let's go. Google. Google. Google yetamiz ham. Yet. Oy, yetdim. Oy, ana shu ketdi. Google'ga yetdi xullas. Ketdi. BMW legenda deb kommentariy yozib qolinglar. Hali yarmiga endi borib qolay deb o'ylayman. Oy, qaysi edi BMW? Yet. Voy, blin. Blin. Instagramdan javob yozmang. Tentak deb yozmanglar kommentariyga. Bam qilaman, bom qilaman, bom. Instagramdan javob yozmaydi deydi-ku. Logolarga to'g'ri turishimiz kerak. Deyarli topishimiz ham kerak, o'zi qanday turamiz? Shunaqa Duolingo bilaman, bunaqa qushcha bor, yashil shunaqa. Rasm turibdi qushchani. Turib olaylik, yetmay qolishimiz mumkin. U emas. Bu ko'rdinglarmi? Men yaxshilik qilaman. Yaxshi, sakrab ketdik Duolingoga. Let's go. Biz ko'p borishimiz kerak. Ketdi. Discord nima edi? Qaysi biri edi? Bunaqa ko'k robotcha turibdi, mana shumi? Shu birinchi. Shumi? Shu ekan, bilarkanmi? Birsa ketaman bilganimga. Oy. Netflix. Yetamiz ya, yetamiz ekan. Yetdik. Xolos, orom yetdi. 67. Kommentariyga 67 deb yozib tashlanglar. 67. Yuh! Ha. Boy shuncha yordam berdim, bu topolmayotganda. Haromchilikni qaranglar. KFC qaysi edi? Qaysi edi? Ko'rinmayapti-ku. Nima sotsa bo'ladi shopdan? 1000ga nima sotsa bo'ladi? Fire 2000 mi? Короче, mana shuni sotib olaylik. 10 000mi? Bizuncha pul yo'q. Ha, uni ko'rsatayotgan ekan. Ha, claim qilaylik. Buni olib tez yurgichmi deyman, bola. Bir xil yeyapman boyagi bilan. WhatsApp. Ey, WhatsApp, qandaysiz? WhatsApp. Bitta sakraymizmi? Sakraymizmi? Hech kim qanday. Ketdi. Oy, ay, Duolingo sakrab yur. Narsa desa, narsa. Narsa, Duolingo turib olaylik. I. Oy, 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 qo'llarim ey. Boya harf urmaganda bor, hozir $10,000 yutib kelardim-da. 100 mingmi, 10 mingmi o'zi? Shuni yutib kelardim-da. Boya harf urmaganda bor, bolalar. Lulem qaysidan qizilmi? Mana shumi? Yaxshi. Otdan boya 5 videomiz menimcha bir 10 minutdan beri bo'lyapti. 5 minut o'ynaylik yana. Snapchat. Qo'y, Snapchatga turib olaylik, ulguraylik, ulguramizmi? Ulgurdik deb ulgurdik. O'zi bugun o'zida 3 ta videoni premyera qilib olib qo'ydim, bolalar, tezkormanda. Domin esa boya shunda adashdi, endi adashmaymiz a. Sakrab yur. Sakrab, qara, qaysi edi? Domines. Bilin, oldimda turgan ekan-ku. Mana bu yerga ko'ramiz ham. Qaysi mana shu undami? Oson. Shu emasmi? Bu ekan. Pepsi'dan bu. Shunaqa. Boy. Qizil bilan ko'rsatib qo'yibdi-yu, lekin bu bo'lsa kerak. Qaysi? Lekin qayerga ko'ramiz ham. Ketdi. O'sha joyimizga yuraveraylik. Shu yaxshi edi joyimizda. Painless. Nima bu painless? Nechta Robuxmi? 39. Bir borib kelish 39 turadimi? McDonald's. Bilaman buni men. Boya shunga turib qoluvdim men, shu deb o'ylab. Nima deyapti? Hello Kitty. Qaysi edi u? Qanaqa alova? Mana mana shu, shu ekan. Hello Kitty. Утри ночи, утренняя цветок. YouTube'da sakraymiz. Nima bo'ldi hozir? Chop, sakra harfcha. Sakra harfcha. Facebookga tur, Facebook turib oldik. 6 minut, bu yoqda 11, 4 minut videoni tugatamiz. Oy, mikrofonim jonimga tegdi. Oy, ay, Instagram oson logo, juda oson yana. Topsa bo'ladigan logo, qiynalmaymiz. Hali biz deyarlicha, ozginchadan keyin deyarli yarmiga keldi. Shill qaysi ilova bola? Shill. Ha? Oh, topdi. Hozir omadim ketardi. Yarmiga keldi-da, yarm. Sakra. Nima Apple'ni bilamiz, iPhone. Ketdi iPhone kompaniyasi. Oy, Apple'ga ulgur, Oy, sakravordim. Apple shu ketdi, boshladi. Nima? KitKat oson. Qani KitKat? Ha, mana. Turib olaylikmi? Yo'q, ulguramiz ekan ozgina. Ozgina qoldi bolalar, ozgina. Yetib olamiz finishga. Let's go guys. Ozgina qoldi finishga. Tesla qanaqa? Anaqamida qizilmi boyagi? Qizil logo mana shu. Tesla. Hozir ham qo'yibdi-yu. Shuni topmasa odamlar uyat bo'ladi-da. Orqamda odamlar kelyaptimi? Yoslarmi yo manmanmi bitta? Mr Beast legenda. Legendani ham nomini chiqarayotganda. Urma, opa, men urmayan, o'z bo'lsa, iltimos, oxiri keldim. Urmang, iltimos. Oy. McDonald's nima berib turadi? Oxiri keldik, o'lmaylik endi, bola, shunaqa ozgina qoldi. Oxiri shunday kelsa, bitta odam paq ursa, qo'lim yo'q. Shunchalik. Hop, 5 bo'lsa, ketdi, ketdi, o'tdi, o'tdi. Nasa ketdi, olamiz hozir 10 ming dollarni. Nima qilib oladi? Claim oldi. Xullas, bolalar, xullas. Videomiz tugadi. Agarda videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, kanalimga obuna, videomga like bosish esingizdan chiqmasin. Ey, what's up? Let's go.